Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugungi videoyimiz biz hammamiz taniydigan Xidirnazar Aloqulov haqida bo'ladi va bugungi videoyimiz ancha muncha narsani insonlarga tushuntirib bera oladi degan umiddaman. Va albatta, Xidirnazar Aloqulov aytgandek, madaniyatliroq bo'lib, videoni oxirgacha ko'rmasdan fikr bildirishga shoshilmanglar. Avvalo insoniy madaniyatni iltimos qilaman. Chunki videoni hech narsani ko'rmasdan fikr bildiradiganlarni ko'pincha ongi past va aqli zaif deb hisoblashadi. Xo'p, kelinglar bir tarixga nazar solamiz. Ya'ni bo'lib o'tgan ishlarning orasida Xidirnazar Aloqulovni nega bunaqa pozitsiya ushaganini bilib olamiz. Birinchi o'rinda Xidirnazar Aloqulov hamisha savoldan qochganda passivroq bo'ladi. Passivroq bo'lganda qanaqa? Savolga javob bera olmagandan keyin u passiv harakatlar bilan boshqalarga, ya'ni oponentga emas, boshqalarga qarata madaniyat haqida so'z ochadi. Men o'ylab qolaman, Xidirnazar Aloqulov savol berilganda qanaqa savol berilishi kerak? Assalomu alaykum, muhtaram Xidirnazar Aloqulov. Sizga savolim bor. Nega siz qo'rqoq va ikki yuzlamachsiz? Shunaqa savol berish kerak. Madaniy savol deganda bu insonni qanaqa madaniyatda savol berish kerakligini tushuntirib berishini xohlardim-da. Oddiyroq qilib aytganda, Xidirnazar Aloqulov savol berilganda bitta narsani paftor qilaveradi. Marhamat. Mumkinmasmi? Madaniyatsizlikmi bu? Insonlar bir madaniyatli, har bir avvalo insoniy madaniyatni iltimos qilaman. Oddiy insoniy. Men siyosiy madaniyat deyotganim yo'q. Oddiy insoniy madaniyat. Oddiy insoniy madaniyatga amal qilsalaringiz, mana bunaqa madaniyatdan mutlaq tashqariga chiqqan holda. Endi o'rtoqlar, o'zingizlar ko'ryapsizlar, bu ham bir insonning psixologiyasi. Ya'ni ma'lum bir narsaga javobi bo'lmagan inson hamisha o'zini boshqa narsalarni go'yoki bilgandek yoki boshqa narsalarga urg'u berib samolyot uchiradi. Bu narsa juda ko'p siyosatchilarning orasida mashhur. Ya'ni siz savol berasiz, savolingizga esa Toshkentda bo'lsa Amerikada javob olasiz. Agar javob ola olsangiz, bo'lmasam biz bilet qilib uchib ketaverishadi. Ya'ni biz hozir sizlar bilan bitta narsaga to'xtalib qoldik. Xidirnazar Aloqulovni qo'llab-quvvatlayotgan odamlar unga savol beradimi o'zi? O'zingizga shu savolni beringlar. Mayli Shuhrat Musayev yomon, Shuhrat Musayev xoin, cho'chqa va shunga o'xshagan har xil gaplar. Lekin sizlar berishingiz kerak bo'lgan savolni men berayotganim nimasi noto'g'ri? Xidirnazar Aloqulov javob bera olmasligini-ku men 200% bilaman. Chunki u inson javob berishga qodir emas. O'zini gapiga javob bera olmaydigan odam qanaqa qilib savolga javob beradi? Marhamat, bunga ham oddiy izoh. Javob berish bermasligi masalasini o'ylab ko'ram. Ikkinchidan, men inson sifatida javob beraman. Asosiy javob berding. Quloq solib turing. Hozir aytaman. Hozir aslida men hozir Xidirnazar Aloqulov oldiga nimaga borildi? Xidirnazar Aloqulov o'zi chaqirgani uchun va u yerda Xidirnazar Aloqulov nima dedi? Savol. Mashin narsalarni ko'ra turib, agar yana har xil gaplar gapiradiganlar bo'lsa, bilmadim, u insonlar yo ko'zi ko'r, yo quloq kar bo'ladi. Xidirnazar Aloqulovdan shaxsan eshitamiz. Savol ishtirok etuvchilarni, bloger, jurnalistlarni huquqi istagan savolini beradi. İstagan savolini beradi. Shuning uchun blogerlarga, jurnalistlarga men uzr so'rayman. Blogger, jurnalistlar savolini biz cheklashga, unaqa savol bering, bunaqa savol bermang deyishga haqqimiz yo'q. Mana o'rtoqlar, Xidirnazar Aloqulovni har bitta gapirgan gapini eshitdinglar. Ya'ni men javob beraman, javob beraman, javob beraman, lekin afsus, boyagi madaniyat hamma yoni buzadi. Xidirnazar Aloqulovdan boshlaganimning bitta sababi bor. Biz hali bu ko'rsatuvimiz davomida, ya'ni bu katta video davomida hamma narsani umumiy tushuntirib berishga harakat qilamiz. Aslida Xidirnazar Aloqulovni yig'ilishini kim buzdi? Ya'ni provokatsion ishlarni kim qildi? Menmi yoki yollanib kelingan shallaqi xotinlarmi? Balki Xidirnazar Aloqulovni o'zini atrofidagilardir. Marhamat. 100 million
bulmuyordum. Ne dediğiniz? 100 milyon bulmuyordum. Yok, şu savaş tuttum. Ben savaşlarını veriyorum ben. Cevap versinler. Cevap verin. Ongli insan bu narsani tushunib yetadi. Ben sizge asıl hakiki provokatsiya qilib insonlarni qo'zg'agan odam mı? Kursda beraman o'sha joyda. Çünkü savol berilgandan keyin o'sha Xidir Nazar Allaqulov tomonidagi bir shaxs otini ham bilmayman chiqib, "Men javob beraman, men menga ber" deb qo'zg'ab ketdi. Qaysi odam savol berganda javob ola olmasa jahli chiqmaydi. Avval pichoqni o'zingga ur, keyin birovga ur deyilgan gap bor. Videoni tomosha qilamiz. Mana o'rtoqlar, videolarni o'zingizlar ko'ryapsizlar. Haqiqatdan ham men o'rtaga tushib bu narsani buzdimmi yoki javob bera olmasligini, ya'ni Xidir Nazar Allaqulov yonidagi shotiri Xidir Nazar Allaqulov javob bera olmasligini bilib turib bu narsani uyushtirdimi? Va undan ham tashqari Xidir Nazar Allaqulovga javob bermaslikka aytgan yana bitta odam bor ekan. U odamning ismi Bahrom aka. Marhamat. Men aytmaslab berdim domlaga. Javob berishga majbur emassiz. Mana Bahrom Gaybishov gapirgan gapni hammanglar bir chekkadan eshitdinglar. Ya'ni bu odam o'zi aytgan ekan. Demak, Xidir Nazar Allaqulov atrofidagi odamlar biri uni javob bermasligini bilib turib manipulyatsiya qiladi, ikkinchisi esa buyruq beradi va Xidir Nazar Allaqulov oldiga kelgan shuncha kilometrlardan borgan insonlarni savoliga javob bermay qochib ketadi. Aslida sizlar nimaga o'ylab ko'rmadinglar? Oddiy bir narsani. Agar u haqiqiy lider bo'lsa, haqiqatdan ham xalq uchun kurashadigan, xalq uchun jonini beradigan haqiqiy lider bo'lsa, u mandekki va menga o'xshagan o'nlab blogerlarni savoliga javob berib mat qilib qo'yishga imkoni bo'lish kerak. Agar oddiy blogerlarni sizlarni nazdingizda saviyasi past blogerni mot qila olmasa, demak, unaqa liderdan hech qanaqa foyda bo'lmaydi. Chunki har bir inson o'rtaga chiqdimi maydonga, liderlikka da'vo qilyaptimi? Liderlikka da'vo qilgandan keyin har qanaqa holatda, har qanaqa sharoitga tayyor bo'lib bilishi kerak. So'z ochildi, og'iz yopildi. Va har doimgidek madaniyat o'rtani buzdi. Avvalo insoniy madaniyatni iltimos qilaman. Oddiy insoniy. Men siyosiy madaniyat deyotganim yo'q. Oddiy insoniy madaniyat. Lekin men o'zimni madaniyatli inson deb hech qachon gapirmaganman. Men madaniyatdan yiroqman. Men jaydari insonman. Men realistman. Bor narsani boricha gapiraman va bor narsani boricha ko'rsataman. Afsus, ba'zi bir ko'zi ko'r kimsalar Xidir Nazar Allaqulovni bor yo'g'i programmalashtirilgan robotligini tushunmayapti. Nega? Xidir Nazar Allaqulov shunchalik sizlar o'ylagandek aqlli odam bo'lganda, saviyasi pastlarni joyiga o'tirgizib mot qilib ketgan bo'lardi. Lekin afsus, biz teskarisini ko'ramiz. Xidir Nazar Allaqulov hamisha savollardan qochgan va sobiq rektor bo'lgandan keyin u o'zidan boshqa insonlarni gapirishiga yo'l qo'ymaydi. Qatti bormasin, to'xtanglar, o'chiringlar, og'zingni yop. Mana shunaqa narsa. Madaniy og'zi yopish. Savoldan qo'rqqan, savoldan qochgan odamlar gapni shunaqa aylantiradi. Uni narisi ham, berisi ham yo'q. Xo'p, bunisidan ham o'tdik. Bunisini ham tushunib yetdik. Shu Xidir Nazar Allaqulov miyasi bo'mbo'sh, u madaniyatdan boshqa hech narsani bilmaydi. Demak, ertaga bu qayerdadir lider bo'lsa, uni oldiga savol bilan borsak, sizni madaniyat bilan og'zingizni yopadi-da, sizni qo'lingizga dastirmolchani berib, kutingizga tepib jo'natadi. Chunki sizlar berishingiz kerak bo'lgan savollarni biza berib yurimizmi? Aslida borib, o'zingizlar shu insonga yuzma-yuz turib, azgina qitig'lovchi savollardan berib ko'ring. Aholingizni o'shanda ko'rasiz. Bu joydan o'tdik. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Xidir Nazar Allaqulov uyiga bordim. Ya'ni uyini podyezdini tagiga bordim. Uyiga kirganim yo'q. Men etajiga ham chiqmadim. Turayotgan abonent hozir javob bera olmaydi. Javob bermas ekanlar. Xidir Nazar aka. Zayn bostilar. Va Xidir Nazar Allaqulov chiqib aytyaptilar. Sizlar nimaga meni uyimga kelding? Nima haqqing bor meni shaxsiy mulkimga tajovuz qilishga bostirib kelyapsizlar? Astag'firulloh, astag'firulloh. Mana
Mening mülkümge hem tajavuz kılını yaptı da. Azaldan Özbek milleti köçüge çıksayı utbutke borsa darvazasını takıllatsa hamma joyda darvaza açılgan ve ihtiram ile unga kerek bo'lsa yordam berilgan, kerek bo'lsa osh ovqatini bergan. Biz shunaqa mehmondo'st, ochiq ko'ngil xalqmiz. Nabodo ertaga Xidir Nazar Aloqulov o'tbotga rahbar bo'lib qoladigan bo'lsa, uni eshigini tegida nima? Quturgan itlar turadimi? Bu eshikka hech qachon kelmalaring deb. Hozirgilar ko'pchilik o'ylab o'tirdi. Xidir Nazar Aloqulov daho Xidir Nazar Aloqulov xalq uchun. Aslida shunaqami? Xidir Nazar Aloqulovni 600 milliondan oshiq qarzi bor davlatga. Va hozirgi kunda endi bu ham mana fikrim. Siyosiy qochqinlar bilan xoyilla demaymiz-ku, to'g'rimi? Qovus ichidagi xoyillar bilan siyosiy qochqinlar bilan til biriktirdi. Umumiy o'zbek siyosiy qochqinlarini hammasi birlashib, hozirgi kunda Xidir Nazar Aloqulovga qarsak chalish va Shuhrat Musayevni qoralash bilan band bo'lib qolishdi. Endi siz Shuhrat Musayevning chiqishlariga qarang. 7 ta belgining kamida 6 tasini topasiz o'sha yerda. Keyin o'sha 10 ta standart ibora bor-ku, sen chetda turib chiqib gapirma, bu yerga kelib gapir. O'zing vatan uchun nima qilding degan gaplarni ham ishlatadi. Ya'ni bu blogerlik niqobi ostida trollik qiladi. Bu haqiqiy troll. Nega bu narsaga yetib keldik? O'zingizlarga savol beringlar, balki Xidir Nazar Aloqulov bir tomondan bu narsalarni ko'tarib ertaga siyosiy qochqin maqomini olib qochib ketish uchun harakat qilyapti. Ikkinchi tomondan olingan qarzlarni to'lash kerak va bu yerdagi chetdagi o'sha ubukimda endi misolda bu ham o'sha narsani to'layman gazini bosdiyotgandir. Biz erkin demokratik davlatda yashab turib, o'z fikrlarimizni erkin bildirishga haqlimiz. Shu joyda yana bitta qiziq holat bo'ldi. Xidir Nazar Aloqulov nega hamisha qochishni yaxshi ko'radi? Bu odam o'zidan boshqa hech kimni eshitmasligiga, hech kimni gapirmasligiga mana qochib ketib turibdi, mana qochyapti yana. Qochishga moyil insonlar qo'rqoq bo'ladi. Bu narsani har bir sog'lom inson, aqli but inson biladi. Qo'rqoqlargina qochadi. Chetdagi o'sha siyosiy qochqin maqomini olib o'tib ketganlarni nimaga men sotqin deyman? Bilasizmi? Ular siyosiy qochqin maqomini olgan, ularni moliyalashtiradigan odamlar bor, ular oylik, pensiya, hamma narsasi bor. Lekin nega degan savol tug'iladi. Xalqni o'ylayapti deysizlar? Yo'q, pulini o'qlayapti. Endi shunchalik xalqni o'ylaydigan inson bo'lganda, mana mashi tuproqqa tashab qochib ketmasdi. O'zini fikri va o'zini haqligi uchun kerak bo'lsa jonini berardi. Chunki o'shnaqa haq ustida jon berganlar juda ham ko'p tarixda. Inshaalloh bu narsa hali juda ko'p, juda katta shoshuvlarga sabab bo'ladi. Nimaga desanglar, bu yerda tayyorlanayotgan materiallarimni hammasini bir chekkadan sizlarga ko'rsatib, kimligini ko'rsatib beraman. Obязательно bu narsani hammasini qilaman. Xidir Nazar Aloqulov uyiga, ya'ni uyining yoniga borganimizda cho'milib chiqdim deb bahona qildi. Holbuki 3 minut ichida cho'milib kiyinib chiqishga hech kim ulgurmaydi. Va undan tashqari Xidir Nazar Aloqulov sudga, Yunusobod sudiga shoshmanman dedilar. Rejalab qo'ygan ishlarim bor. Mana hozir mana sudga bor. Xidir Nazar aka, biz Yunusobodda jinoiy va ma'muriy sudiga ham bordik. Xidir Nazar Aloqulovni hidi ham yo'q edi. Ya'ni bu inson asosan yolg'on bilan ish qilib, odamlarni manipulyatsiya qilishni biladi. Ha, endi shuncha yil olim darajasiga yetibdilar, professor, ham rektor bo'lgan odam. Bu odam o'zidan boshqasiga gap berganini biror joyda ko'rdinglarmi? Biror chiqishida man siramasdan gapirganini ko'rdinglarmi? Yo'q. Bu narsani o'zi bilan birga yurib, ya'ni bu Xidir Nazar Aloqulovga poddershkani bergan insonlarni o'zi ham tasdiqlab beradi. Bu haqiqiy diktator bo'lib ketdi. Diktator bo'lib ketishdan ham tashqari bu inson boshqalarning fikrini fikr deb bilmaydi. Boshqalarning gapini ilmaydi. Marhamat, shu haqida videoni tomosha qilamiz va o'zimizning fikrimizni oxirida aytganimdek bildiraman. Yo'qman da, men ham shunga hayronman. Men nima yomon ish qildim deganlar bo'lsa, siz tergovga chaqirishdi. Yo'q, men tergovga, chunki men pasport imzolarini, pasportlarni men yiqqanman. 35 ta pasport jo'natganman Muhammad Amnaga. Endi men jo'natgan pasportlar Malikada musofonada yotibdi. Guruhning ichida nima deb o'ylashni bilmayman. Hamma pretenziya biz sizga jo'natgan pasport
Yo'q, bu hali apandi bitta taqa taq qopdi-da. Xursan bo'lib ketayotgan bo'lsa, demak, xursansiz, ya'ni shunaqa 3 ta taqayib tepasiga tayyor otdi degan. Shu 4 ta kampir bilan hali kecha ko'chada ko'rinib qolgan odamlar bilan partiya tuzib oldi deb nima qilyapti? Mana o'rtoqlar, videolarni ko'rdinglar. Bu insonlar sizlar uchun xoin, sizlar uchun har narsa, lekin Xidir nazar Alloh qulub Xidir nazar qilgan mana mana shular bo'ladi. Va partiyaning tashabbuskorlari, partiya tuzamiz degan odamlar ham shular bo'ladi. Borib, viloyatma viloyat yurib, odamlarning imzosini yig'ganlar ham shular bo'ladi. Lekin Xidir nazar Alloh qulub bitta yomon odati bor. Uni gapini, uni aytganini qilmaganlarni u sirazu javob etib chopadi. Bunga yana bitta isbot keltirib beraman. Xidir Nazar Alloh Qulov bo'lishidan oldin Abduqodir Mo'minov degan blogger bor. Ko'zgu deyishadi. Men u bolani juda yomon ko'raman, to'g'risi. O'zi ham biladi uni. Lekin g'arazim yo'q. Uni san. Ana o'sha bola Xidir Nazar Alloh Qulovni odam qildi. Elga tanitdi. Qo'rqmay borib endi intervyularini oldi. Hammasini qildi. Kechalar uxlamasdan daftardan o'qib bergan narsalarini olib montaj qilib sizlarga ko'rsatib berdi. Xidir Nazar Alloh Qulov 1-2 marta savollarga tutib tanqid qilganmi, nima qilgan bilmayman-u. Xidir Nazar Alloh Qulov uni ham choffordi. Pashol divordi oddiyroq qilib aytganda. Va uni yonida yana bitta xorazmlik bola bordi. Uni otini bilmayman. U ham bloger, o'zimni hissamni qo'shaman partiya ochilishi uchun deb kelgan bola. Va uni ham Xidir Nazar Alloh Qulov choffordi. Hozirgi kunda Xidir Nazar Alloh Qulovni bilmayman kim montajini qilib beryapti, nima qilyapti-yu, lekin hamma yoqda bir xil narsa ketyapti. Unisi aniq. Ko'zgu o'ziga kerakligi uchun, u ham bir davlatga muxolif odam o'zi asli. Davlatga muxolif odam. Menga Abduqodir uncha qizig'i ham yo'q o'zi, lekin o'shalar buni Xidir Nazar qildi, u ularni sotdi va ularga qarshi ish qildi, ya'ni ularni fikrini olmadi, o'zini bilganidan qaytmadi. Bunga ham tasdig'imiz bor. Marhamat. Kuni kecha Xidir Nazar domlalar o'sha task kengashni o'tkazganligi haqida e'lon berdi. Ayrim kishilar bilan hatto suhbat qildi. Mana bugun men telefon orqali gaplashib, nimaga bunga chaqirmadingiz? Odamlar ko'plab savollar beryapti. Abduqodir nimaga chaqirmadi sen? Nima gap o'zi deb so'rayapti degan savolni berdim. Juda bir tezkorlik bilan qilishimizga to'g'ri kelib qoldi deb aytdi. Lekin o'zimga ham qiziq tuyuldi, chunki ko'plab tezkor mana shunaqa voqealar bo'lganda albatta chaqirardi, borib, hatto kechasi bilan ham materiallar montaj qilib yoki masalan shu video syomka qilib chiqargan paytlarimiz bo'lgan. Mana bu videoni ko'rganingizdan keyin ozgina bo'lsa ham inson fikrlab o'ylab ko'radi. Haqiqatan ham birovning gapini bir tinga ilmaydigan, o'z atrofidagilarga xoinlik qiladigan va faqat o'zinikini ma'qullaydigan odam. Ertaga biz Nobodo oldiga borib qolsak, savol berib qolsak, tamom ekanda, madaniyat bilan bizni ko'mib, madaniyat bilan janozamizni o'qib yuboradigan inson bo'lar ekan. Endi bitta narsani shu joyiga imlo qilib o'tib ketmoqchiman. Har bir insonni orqasida kimdir chiqdi, to'g'rimi? Mana bu chiqib men liderlik qilaman deydi. Va buni qo'llayotgan insonlar davay Xidir Nazar aka bosing xalq uchun deydi, to'g'rimi? Xidir Nazar aka o'sha narsani ko'rib kibr otiga minib ketdilar. Kibr otini shundoq egarladilar-yu, hamma narsaga o'zlarini bilmayman osmondagi oy deb tutyaptilar. Holbuki men Xidir Nazar Alloh Qulov oldiga borganimda men hech kim emasman. Men hech qatti ishlamayman, hech narsa qilmayman degan odam birdaniga prezident Shavkat Mirziyoyev, Aripov, ichki ishlar deputatlari hammasini atrofimga yig'laringda, keyin men sizlar bilan gaplashaman, deyapti. Men qana qilib sizga prezident va bosh vazirni va hokazolarni yig'ib bera olaman. Bir qarasangiz, savolingizga javob, bir qarasangiz, o'tdi uyushtir, bo'tdi uyushtir. Mani taklif etdinglar. Mana Mirziyoyev bu davrada bo'lsin, Aripov bo'lsin. Yes, siz hozir hech kim emas deysiz-ku. Senator, deputatlar, boshqalar bo'lsin, hammasini. Xalq saylab qo'yibdi, xalq barcha sharoitlarni yaratib berib qo'yibdi. Tushunasizlarmi? Ularga barcha sharoitlar, ular savollarga javob berishga majbur. Men hozir oddiy insonman, lekin men sizlarni savollaringa hamma vaqt javob berish shundan keyin men siz gapni samolyot qilib uchiradigan odamsiz. Sizdan hech qachon lider chiqmaydi. Sizdan konkretni korrupsioner poraxo'rlarni hidik yotdi. Nimaga deyman? Chunki korrupsioner poraxo'rlar ham mana shunaqa sizga o'xshab so'z o'yini qilib, odamlarni mashinada aylantirib, savoldan 3 km nariga otib yuboradi. Qarabsizki, sizni oldingizga bir murojaat bilan kelgan odam o'sha daftarini yana qaytib olib ketadi. Hech narsa o'zgarmaydi.
Bu narsaga unchayam katta aql kerak emas tushunishdin. Xo'p, Xidirnazar Olloqulovni uyiga borgan joyimga yana flashback qilib, o'tib qaytamiz va shu joyda bitta yaxshi narsani Xidirnazar Olloqulovga gapirdim. Xidirnazar Olloqulov, siz Xorazmliklar to'g'risida gapirgan gapingizga javob bera olasizmi dedim. Va Xidirnazar aka, eshikni yoping. Men kechga qolyapman, dedilar. Marhamat. Xidirnazar aka, siz Xorazmliklar to'g'risida gapirganingizga javob bera olasizmi? Ayting, Xidirnazar aka, javob bera olasizmi? Endi savol tug'iladi. Nimaga men bu narsani gapirdim? Xidirnazar Olloqulov aslida ikkiyuzlamachiligini yana bir bor isboti. Sizlar ham eshitdinglar, ham yozilgan narsalarni o'qib chiqinglar va o'zingiz uchun Xorazmlik bizning jigarlarimizga, chunki O'zbekiston bitta, Xorazmmi u boshqami? Tabaqalashga ham va bir millatdan yoki bir viloyatdan foydalanishga Xidirnazar akaga o'xshaganligi emas. Xullas, videoni va audioni eshitamiz. Xorazm xalqini biz nima? Sotqin deyapmiz. U qo'rqib qoladi, u xalqim norozilik bo'ladi. Hukumatga umuman qo'yavering. Undan keyin gapiravering menga bunday narsa. Lekin mobada mana bunday jamoatchilik oldida ijtimoiy tarmoqlar ommaviy axborot vositalari oldida gapirganingizda nihoyatda o'ynadi. Nihoyatda bunday joyda, nozik joyda siz bilasizmi? Biz hozir mana tabaqalashtirdik viloyatlar. Mana o'rtoqlar, bu narsa Xidirnazar Olloqulovni asl basharalaridan biri. Holbuki bir viloyatdan foydalanib, o'tdan norozichilik chiqarib, davlatga bundan bir qanaqadir ziyon keltirish maqsadidaligi yaqqol eshitilib turibdi. Agar quloq yuznoboda kar bo'lsa, ularga borib keling, tozalab qo'yishadi. Bu narsani eshitdik. Endi Shuhrat Musayev buncha Olloqulovga osilib olding va Olloqulovga yopishib olding deydiganlarga, boshidan men juda ko'p insonlardan so'raganman. Partiya va partiyachi Xidirnazar Olloqulov to'g'risida mendan so'ramanglar. Men partiyalarni qo'llamayman. Hech qaysi partiyani qo'llab yurganim yo'q shu paytgacha. Nechtadan nechta partiyachilarni gapirdim, televideniyada gapirdim, o'tda gapirdim. Misollarni keltirib o'taman, videoda ko'rasizlar. Mayli 30 sekund sizlarga parcha-parcha. Alisher Qodirovning gapiga keladigan bo'lsa, shunda misol o'qimishli odam butun boshli bitta partiyani kottasi chiqib Rossiyani o'zida ularni davolashni yo'lga qo'yishimiz kerak. O'zimizda ish narsani eplashga kerak bo'lsa aqli yetmayapti-yu 4.5 million Rossiyadagi o'zbekni davolashga bir qanaqadir yo'lini qiladim. Qaysi pulga qiladi? O'shaning uchun men aytaman-da, partiyalar emas, xalq uchun ishlayman degan odamlar kerak edi. Siz qaysi partiyadan nimadan bo'lishingizdan qat'iy nazar siz o'zingiz mehnat qilish uchun, shu xalq uchun harakat qilish qolishingiz kerak. Misollarni aytaman. Sinoslar bo'lyapti, yoki kimnidir qaqshatishyapti, boshqa qilishyapti, nohaqlik bo'lyapti, kim boradi? Blogerlar boradi, jurnalistlar boradi. Tamam, bo'ldi, boshqa hech kim bormaydi. Deputatlar qani? Mana partiyalarni gapirmagan ekanmanmi yo partiya liderlarini ham gapirmagan ekanmanmi? Hatto televizorda ham gapirgan ekanmiz. Demak, mani orqamdan tuhmat qilib yurganlar va chaynalib yurganlar yana bitta minusda. Xo'p, endi nima sababdan men Xidirnazar Olloqulovga yopishib oldim? Hammani o'ylantirilgan savol. Shuhrat Musayevga million dollar berishdimi Xidirnazar Olloqulovni yopishtirishi uchun degan savollar ham bo'ldi. No, afsus. Menga hech kim 100 so'm pul bergani yo'q, berganda xursand bo'lardim. Shuncha benzinim ketyapti, mehnat qilyapman, vaqt ketyapti. Lekin bersa ham olmasdim, endi prikol. Xullas o'rtoqlar, Xidirnazar Olloqulov ko'zguga, ya'ni yana Abduqodirga flashback qilamiz. Abduqodirga qaytganimizda o'shani videosida Xidirnazar Olloqulov bitta zo'r gap aytganlar. Men hech qachon muxolifatdagilar bilan gaplashmaganman, gaplashmayman va ular bilan ish qilmayman. Men hech bir hayotim davomida biror bir siz nomini keltirayotgan umuman o'zini muxolifatchi yoki muxolifat siyosatchi deb atayotganlarning biror birtasi bilan hayotda uchrashmaganman, suhbatlashmaganman. Jonli holatda hayotimda ko'rmaganman. Videoni tomosha qildik. Tomosha qilganimizdan keyin sizlarga savol tug'iladi. Bu odam gapirgan gapiga o'zi qachondir javob berganmi? Javob bera oladimi? Ha? Endi Xidirnazar Olloqulovni qaysi muxolifat mas qo'llayotganini ko'ramiz. Yo'q, uzr.
unaqasi yo'q. Faqat muxolifatdagilar o'sha siyosiy qochqin maqomini olib, sharshanetkalik qilayotganlar Qidirnazar Aloqulovni poddashkasini berishyapti. Va Qidirnazar Aloqulov shu joyida odiroq qilib aytganda, "Men endi ko'chani bolasiman, vapshe madaniyatsizman. Madaniyat nimaligini bilmayman, maktabda madaniyat darsida o'tmaganman. Balabol deyishadi bizada. Qidirnazar akaga o'xshaganlarni bizada balabol deyishadi. Bunga asos mana mayshi chetdagilar bilan oborayotgan ichki siyosati va tashqaridagilarga O'zbekistondagi informatsiyani bo'lishib, ular bilan o'sha chet elli Amerikasini boshqasini siyosatini kirgizish. Yaqinda Qidirnazar akaga qo'yib bersanglar, geparatlarni ham ma'qullab yuboradi. Chunki Qidirnazar akani qo'llayotganlarini juda ko'p, o'sha siyosiy qochqinlarni ko'p, LGBTni qo'llab-quvvatlaydigan insonlar, ya'ni gomoseksualizmmi deydi oddiyroq qilib, havoranglarni. Marhamat. Мы считаем, что мы имеем пользу, и будем иметь пользу в этой новой фазе, в этом новом периоде, оставаясь независимым голосом, иногда политическим голосом, иногда голосом, может быть, не совсем приятным, но голосом, который всегда будет помогать собирать достоверную информацию и делать рекомендации в связи с обязательностями, взятыми на себя узбекским правительством в области прав человека. O'rtoqlar, buni ham ko'rdik, buni ham ko'rdik. Demak, men bu narsalarni ko'ra turib, bila turib jim turishim kerak. O'zimni vatanimga chetga sotilgan insonlarni g'oyasini singdirish va ularni qo'g'irchog'ini vatanimga kirgizib qo'yishga bemalol qaramay, indamay turishim kerak, shunaqami? Yo'q, afsus, men bular bilan ancha yildan beri kurashib kelganman va bundan keyin ham kurashaman. Iqtibos, bittasini ko'rsatib beraman. Namoz normumun xoyimmi? Xoyimmasmi? O'z ota-onasiga oq bo'lib ketgan, anetta aka-uka opa-singillari xor bo'lib yashagan, ota-onasi uni ketidan o'lganligini bila turib, buni hali gapini oladiganlar borligiga men qoyil qoldim. Haqiqatan ham besh ketdim. O'z ota-onasini duosini olmagan oq padarlarga emas, bizni O'zbekistonni xalqini o'ylash. Ota-onasini o'ylamagan u xalq o'ylaydimi? Videoni ko'ramiz. Siyosatdan qaytish kerak emas bu narsa. Bu hozirgi ayniqsa hozir mana bizning yashayotgan mana hozirgi kun kecha kunimizda biz zet narsa umuman kerak emas narsa bu. Ushlansin, otlar qamab qo'ysin. Boshqa nima deyimmi? Ot qarsin, shuncha nima maqsadda chiqib ketgan u. Shuni ham biz tushunmaymiz. Otam bir dehqon odam edi. Hech o'zim ham tushunmayman. Meni aytganimni qaytar deysizmi shu? Meni aytganimni qaytar deysizmi? Buni miya bo'lsa aytmayman. Bir opam qoldi, otam ketdi, onam ketdi. Nima men? Bir qari opamlardi, ikkita opam bor, buni ham qiynayman deb. Qarshimiz. Lekin uni yo'ldan davlat qaytara olmasa, men qaytara olmayman. Qaytara olmayman men. Davlat qaytarmas. Oldingizda hozirgi paytda oldingizda ukangiz paydo bo'lib qolgan, nima deydingiz shu ukangizga? Shuni ayting menga. Yaxshi qildim. Hammaning yuzini yerga qaratdim deyardim. Boshqa hech narsa demasdim. Nemasdim. O'z vatanimni shunday qilib ketgandan keyin. O'zim uni miyada o'ylamayman. Ota-onamni o'ltirib yubordim shu masalada. U bugun emas-ku, har kuni shu urib yotdi. Har kuni urib yotdi. Oldinam karim davrida ham urib yotdi edi. Ota-onam davrida ham urib yotdi edi. Bugun endi kelib men nima deyishim mumkin tushunmagan odamga. Mana o'rtoqlar, videoni o'zingizlar ko'rdinglar va menimcha ozgina bo'lsa ham tushunchasi bor odam tushunib yetdi. Men bu narsani karantindan oldin, ya'ni o'tgan yildan oldin qilganman. Men mana shu namoz normumini opachasini yaqinlarini oldiga borganman. Borib o'shatdan haqiqatdan kimligini bilganman. Endi savol tug'iradi. Ertaga Qidirnazar Aloqulovni ham o'sha tarafiga, ya'ni mahallasiga borsam, qavmi qarindoshidan surishtirsam, menga yaxshi gaplar aytadi deb o'ylayapsizlar. Adashmanglar. O'z aka-ukalari bilan tilni topa olmagan xalq bilan tilni topadimi degan gap bor. Unisi ham mayli. Endi Qidirnazar akaga yana sekin qaytamiz. Qidirnazar Aloqulovni bitta gapi bor.
Biz muxolif partiya tuzamiz va O'zbekiston byudjetidan hech qanday pul olmaymiz degan gaplar bor. Marhamat. Byudjetdan bir tanga ham olmaydi bu partiya. Bu gaplaridan keyin nimani tushundinglar? Demak, buni moliyalashtirish kerak, to'g'rimi? Moliyalashtirilgandan keyin uni kimdan pulni oladilar? Uni ham bir eshitinglar. Mana shu qonunlarimizga qat'iy amal qilgan holda, so'zsiz itoat etgan holda shu partiya a'zolarining badal to'lovlari hisobidan mana o'rtoqlar, buni ham eshitdinglar. Demak, Qidirnazar Allaqulov sizlardan pulni oladilar. Sizlar partiyaga a'zo bo'lganingiz uchun badal pulini to'laysizlar va badal pulini to'laganingizlarning hisobidan o'shinoq qiynalib yuribsizlar, lekin unga ham pul to'laysizlar. Zo'r, partiya tuzyapti, partiya lideri bo'yapti, soqqani sizlar berasizlar. Molodets. Ya'ni sizlardan badal puli olib partiyani rivojlantiradi. Davlat byudjetidan pul olishdan ham battar-ku. Davlat pulidan u ajratadigan 3,5 milliardni bilasizlarmi? U 35 million aholiga yoyilib ketgan umumiy yillik daromaddan olinadi. A Qidirnazar akaniki sizlarning cho'mchagingizdan olinadi. Oh, Qidirnazar aka haqiqiy tadbirkor odam ekanlar. Nimaga desanglar, sizlarni prosta o'sha partiyaga qo'shilganingizdan sizlardan soqqani yig'ishni boshlaydilar. Gap bo'lishi mumkin emas, Qidirnazar aka, krasavchik. Qidirnazar Allaqulovni partiyalarni targ'ibotida qanaqa ishlar qilishganini bilasizlarmi? Undan ham sizlarga ozgina parcha keltirib beraman. Trolling qanaqa qilinadi va Qidirnazar Allaqulovni daho uruvniga qanaqa qilib chiqarishganini eshitamiz. Men to'g'risi buni yashiradigan joy qolmadi. Hozir mana ochiqlik, oshkoralik siyosati boshlanganligi sababli qolaversa shu erkinlik berilganligi, mana shu hatto tuzish g'oyasi mendan tug'ilganida. Qilib keldik shu paytgacha, mana 6 oy, 7 oy o'tgan bo'lsa, shu boshimiz mana shu telefondan chiqmaydi, ota-onamizni so'kishi eshitib, shu nima telefondan boshqa ishim bormi? Ishimiz mana shu gruppada shu trollar bilan olishish, mana shu tarafdorlarga shu domlani maqtash, domla, domla zo'r, zamonamiz Amir Temurni deyishgacha bordim kerak bo'lsa-da. Shu joyda endi kelinglar, Qidirnazar Allaqulovni qo'llab-quvvatlayotgan bizni nuroniylarga ham bir nazar solinglar. Biri astronavt, ikkinchisi yozuvchi shoir, uchinchisi yana kimlar bilmayman-u, lekin nega Qidirnazar aka oldingizda bir aqli bor yoki bir biron bir ishda ishlaydigan, bir oilasini bemalol boqadigan odamlar ko'rmayapman? Yo pensionerlar faqat yoki mana bu amakiga o'xshagan astronavtlar. Astronavt olimman. Dunyo olimlari hal qila olmayotgan narsani men hal qilib internetga chiqdim. Endi meni olimligimni mana shu xalq hal qiladi. Meni olimligimni aytuvchi, tasdiqlovchi inson O'zbekistonda bo'lmadi. Xo'p, mayli, bu astronavt amakini ham ko'rdik. Nimaga endi Bahrom Gaybishevni siz matbuot kotibi qildingiz-u? U Bahrom Gaybishev yomon odam emas ekan. Men yomon demayman. U insonning oldiga bordim, ayoli bilan tanishdim, o'zi bilan tanishdim. Lekin siz hozirgi kunda o'sha Bahrom aka bilan gaplashing-chi. Men bilan bo'lgan suhbatdan keyin qanaqa fikr qopdi u insonda? Bahrom Gaybishev endi u to'g'risida bir-ikki gaplar gapirmoqchi edim o'zi. Lekin men u insonni dilini ham og'ritishi, uni haqorat qilishi ham xohlamayman. Lekin u inson o'zi og'zi bilan shu narsani aytdiki, xato qilganini tan oldi. Va biz buni tomosha qilamiz. Bitta iltimosim bor sizdan. Mana kameraga qarab aytaman. Bir nimani aniqlamasdan birovga tuhmat qilmang. Iltimos. Bizdan o'tgan bo'lsa uzr. Chiroyli savol bering dedim. Men ham agar qizishib nohaq bo'lgan bo'lsa mendan o'tgan. Endi o'rtoqlar, biz buni tomosha qildik. Qidirnazar Allaqulovga o'zi birinchi marta bunaqa narsalar bo'yotgani yo'q. Undan oldin ham bir chiqargandim. Qidirnazar Allaqulovni bir zapislari yana bitta. O'shani ham bir eshitib ko'rasizlar va bu zapisni ma'nosini yana bilmayman, yana qaytib tushunmasanglar kerak. Buni ham eshitinglar, bu ham kerak bo'lib qoladi lekin. Mana o'rtoqlar, buni ham eshitinglar va xulosasi o'zingizlardan. Har bitta narsaga inson mustaqil fikr bildirish kerak. Va har bir insonning o'zini g'oyasi va o'zini maqsadi bo'lish kerak. Birovlarning maqsadida papuchik bo'lib, siz poyiz tasavvur qiling, Qidirnazar Allaqulov poyiz. Siz poyizga shundoq chiqib ketyapsiz-u, lekin manzilingiz qayoqqaligini bilmaysiz. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin sizdan baribir pul olishadi, badal puli. Shu partiya a'zolarining badal to'lovlari hisobidan Qidirnazar Allaqulovni orqasida poddeshkaga o'tib ketgan Bobo Murod Abdulla degan bir xoin. U naturalni xoin. Unga
Hakikaten hem Kırgızistan'dan uşağı bab gelişkenden kegen uy berişti. Koy sen bu yolundan kayt. Biz diktatoramaz mız deyişti de uy berişti. Yordam kılıştı. Hıdır Nazar Allah kuluf. Men parti açaman degenden kegen. Balıp bastı tınk getip yine çetelge soru vardı. Ve çetelden turup hazırgı künde siyasi obrusuzlantırış işi bilen şugullanmadı. Kim mi? Abdikarim Mirzayev. Bu canop siyasi anesteziyoluk ekenligi videolarının sallafalardan ham malum. Ularga etibar verin. Sabır tagi sarık altın. Özingizni kambagal hisoblamang. Ey rafiqam, mohir yallachilardan aslo qolishmaydi. Rustamjon domlani. Rustamjon Hamidovga o'xshagan siyosiy anesteziologlar yana 5-10 yil mana shunday allalarni aytib turishsa, yurtimizni ishg'ol qilish uchun bosqinchilarga qurol va armiya u yoqda tursin, hatto askarning o'zi kerak bo'lmaydi. Va bir nechta yana xalq uchun, jamiyat uchun juda katta foydasi tegayotgan insonlarni va shularning orasida mayli endi meniki men gapirsam minnat qilasan boshqa desam va meni. Endi siz Shuhrat Musoyevning chiqishlariga qarang. 7 ta belgining kamida 6 tasini topasiz o'sha yerda. Keyin o'sha 10 ta standart ibora bor-ku, sen chetda turib chiqib gapirma, bu yerga kelib gapir. O'zing vatan uchun nima qilding degan gaplarni ham ishlatadi. Ya'ni bu blogerlik niqobi ostida trollik qiladi. Bu haqiqiy troll. Butun internet tarmog'ida hamma o'z g'oyasiga ega edi. O'sha payt Qadir Nazar Oloqulovdan oldin, ya'ni moliyalashtirish boshlanishidan oldin va bugunga kelib barcha siyosiy qochqinlar har bittasini o'zini g'oyasi bo'la turib, Qadir Nazar Oloqulov tarafdorligiga o'tib olishdi. Ya'ni xo'rozlar bitta tovuqni qurshab olib, u bizning tovug'imiz deb aytyapti. Endi sizlar o'ylab ko'ringlar. Qaysi odam bu yerda to'r xonali uylarini berib, kechiriborsa shuncha xoinligiga yu boshqasiga yu qochib ketadi. Menga qarang, katta soqqa berilgandan keyin suradi-da. Endi ularni ham insofi o'ziga berilsin. Mirziyoyev menga faqat uy bermas, menga Mirziyoyev himoya ham berdi, sir ham berdi, immunitet ham berdi. Endi haqiqatan ham Abdukarim Mirzayev, mana mashi Bobo Murod Abdulla aytgandek, allachimi? Xalqni uxlatyaptimi yoki haqiqatan ham bu inson o'z hayotida bir qanaqadir o'rnini topib, xalqqa diniy va ma'naviy, tarbiyaviy narsalarni chiqib, insonlik insonlarni birlikka, mehr-oqibatlikka chorlayaptimi? Ha? O'ylab ko'ringlar va videoni tomosha qilinglar. Assalomu alaykum. Shuhrat Musayev mendan aka siz cho'pchakchimisiz, allachimisiz deb so'radi. So'ragani uchun javob berib qo'ymoqchiman. Bo'lishi mumkin. Cho'pchakchi ham bo'lishi mumkin, allachi ham bo'lishi mumkin. Lekin ig'vogar va tuhmatchi emasman. Haddini bilmaydigan bir hadsiz odam emasman. Nima qilayotganimni, qanday qilayotganimni va nima uchun qilayotganimni yaxshi bilaman. O'zim bilgan yo'lda, o'zim bilgan uslubda uddalay olganim ishni qilyapman. Hamma o'zini qarishiga ko'ra o'lchaydi. Hamma besh qo'l barobar emas. Bitta jamiyat uchun hamma yallachi bo'lishi mumkin bo'lmagandek, hamma qo'lda cho'p bilan axlatda degan pashsha ham bo'la olmaydi. To'g'risin, bunaqa narsalar bilan pachakilashib o'tirishga umuman vaqt yo'q. Mana o'rtoqlar, videoni tomosha qildinglar. Endi Rustamjon domlaga kelamiz. Rustamjon domlani menimcha tanimagan odam bo'lmasa kerak. Necha yuzlab yetimni boshini silagan, tilida ham dilida ham Allohni har kuni zikr qiladigan masjid imomi, odamlarga nechtalab uylar qurib bergan, haligacha o'sha narsani biror marta minnat qilmadi. Men-ku minnat qilib tashlayman, bilasizlar. Chunki yomon ko'raman-da, kimdir menga sen qilmagansan desa. Ularga qilmagan desang ham farqi yo'q, indashmaydi. Gumbazlarning me'mori mashinaga duo qil. Ular o'sha narsa uchun harakat qilaverishadi. Endi yuzlab yetimlarni boshini silagan inson to'g'risida Qadir Nazar Allaqulovni sobiq kuchuklari, sodiq kuchuklari gapirsa, Qadir Nazar Allaqulovga ham nafrating rasa oshib ketar ekan. Aslida siyosiy o'yin bo'layotganini ko'pchilik tushunmayapti shekilli. Hozir o'sha Qadir Nazar Allaqulov atrofida yig'ilgan hamma siyosiy qochqinlar
O'zbekistondagi ko'zga ko'ringan bloger, ko'zga ko'ringan domlalar, ko'zga ko'ringan xalqqa faqat yaxshilikka ulashaman degan odamlarni obro'sizlantirib, ularni urib yengishga harakat qilyapti va uni orasida o'zligini nomzodini chiqarib, mana asli qahramon u, mana asli xoinlar degan narsani beryapti. Ya'ni mehnat qilib tinmay xalqim uchun, vatanim uchun degan insonlar, Allohni bir roziligi uchun harakat qilaman degan insonlar ba'zi bir otamlar uchun xoin bo'lyapti-yu, lekin umrida xalqqa foydasi tegmagan, og'ir kuni boshida kulfat tushgan kunlari bir qadam tashamagan, faqat o'z nafsi uchun uyida partiyam, partiyam deb har kuni gapirgan odamlarni qo'llayapsizlarmi? Bularku mehnati, bizku mehnatimiz bilan ko'rsatib harakat qilib yuramiz-u, lekin qanaqadir bir sizlarni cho'mchagingizga o'zingizlar bilmagan holatda kirmoqchi bo'lgan odammi padeshga qo'ysizlar. Inshaalloh har bir narsani boshi bor va oxiri bor. Insonlar hech qanaqa abadiy emas. Bugun bormiz, ertaga yo'q. Qazoyi qadarga iymon keltirmaganlarda insof yo'q. Biz qazoyi qadarga iymon keltirganmiz. O'zbekiston qachon o'zgaradi? O'zbekiston qambag'allik, O'zbekistonda u, O'zbekistonda bu, hamma narsa O'zbekistonda. Aslida o'zingizga savol beringlar. Faqat O'zbekistondami? Qaysi davlatda musofir yo'q? Qaysi davlatda qiyinchilik, qaysi davlatda norozichilik yo'q? Shuni aytib beringlar. Kimdan hamisha rozi bo'lishgan? Bilasizmi, eng qizig'i nima? Partiya imini Qidirnazar Olloqulov bilan ochilmasligini u biladi. U biladi, lekin sizlarga quloqingizga qanaqa lag'mon ilib kelyapti, nima maqsadi aytmayapti. Maslaga aytaymi? Qidirnazar Olloqulov hech qanaqa saylovlarda qatnashmasligi aniq va u saylanmasligi ham aniq. Endi qaranglar, buni ketidan nima bo'ladi? O'zbekistonda saylovlar noxolis bo'ldi. O'zbekistonda u bo'ldi deb haligi juda katta summa to'langan bizning siyosiy qochqinlarimiz jar soladi. Aslida buni ketida nima turibdi, bilasizlarmi? Buni ketida O'zbekistonning import eksport masalalari, O'zbekistonning boshqa davlatlarga ichki bozorga kirishi, O'zbekistonga investitsiya kirishlarini to'sish va unga qanaqadir zarar yetkazish turibdi. Va ba'zi bir o'sha chetdagi odamlar keyin bizaga pravasini kachat qilishni boshlaydi. O'sha LGBT ishniklarni tiqishni boshlaydi, oddiyroq qilib aytganda. Endi o'zingizga savol beringlar, O'zbekistonda o'zgarish bo'lmadimi? Haqiqiy ko'zi ochiq insonlar biladi. Birinchi o'chirda so'z erkinligi. Siz bilan mana chiqib ochiqdan ochiq gapirayotganimiz. Agar bu narsa Karimov davrida bo'lganda, Qidirnazar akani xidi ham qolmasdi. Buni aniq hammamiz bilamiz. Vijdon erkinligi, matbuot erkinligi. Endi LGBT ni ham so'rashyapti o'rtoqlar. LGBT, LGBT. Мы считаем, что мы имеем пользу, и будем иметь пользу в этой новой фазе, в этом новом периоде, оставаясь независимым голосом, иногда политическим голосом, иногда голосом, может быть, не совсем приятным, но голосом, который всегда будет помогать собрать достоверную информацию и делать рекомендации в связи с обязательствами, взятыми на себя узбекским правительством в области коррупции. Ana endi o'rtoqlar, bitta narsani yaxshilab o'ylab fikr qilamiz. Aslida siyosatku mayli men tushunmasman. Siyosat senga emas, siyosatdan aralashma, siyosat senga emas. Xo'p, Qidirnazar Olloqulov siyosatchimi? U iqtisodchi, u professor, siyosatchi emas. Endi savol, siyosatchi onalarni qornidan paq etib tug'ilib men siyosatchiman deydimi yoki sekin-sekin siyosatga kirib boradimi? Menku uje 2-3 yildan beri o'sha siyosatga qanaqadir qilib oralab yuribman. Har holda ozgina bo'lsa ham o'rnim bor, to'g'risida. Endi Qidirnazar Olloqulovga shunaqa bilmayman, qattiq ishonvor deylami ba'zi biringlar yoki shunaqa bir daho deb o'ylavor deylami? Lakmak makaron Qidirnazar Olloqulovingizga. Ishonavering, yosh katta bo'lsa ham, men namoz normalarini ham boshqasini ham biron marta akajonim deb gapirmaganman. Bular yosh katta bo'lsa ham quvvatgan ishiga javob bera olmagandan keyin, quvvatgan ish noto'g'ri bo'lgandan keyin bizadan ancha yosh deb hisoblasa ham bo'laveradi. Agar o'ngi bo'lganda bunaqa ish qilmasdi. Endi shantajchi aslida Qidirnazar Olloqulovning o'ziligini
Maşı kurstuğumuz devamıda köpçülü çünü bugündür. Sizler soru veriyle. Kimle Hıdır Nazar Tomonu, kimle asıl halkı, vatanını geleceği, vatanını ravnakını, halkı ravnakını oyla var. Bizi vatanda ertege birbirini kolunu uşağı büredigen galip oyla. Yok ki uşa Amerikanın siyasatını kırgızaman digerle. Bu masın da olman. Şimdi Jahongir Mamatov'ki geledigen bu su. Jahongir Mamatov uşa sesiyede Karimovga O'zbekiston onangizdan qolmagan degan gapini eshitganman va u demokratiya uchun kurashganini eshitganman. Endi qaranglar, Jahongir Mamatov o'sha payt Amerikaning demokratiyasini O'zbekistonga kiritmoqchi bo'lgan. Shu uchun hozir butun boshli Amerikada cho'mchagida million dollarlab puli bor holatda o'tiribdi. Qoyil qolsa bo'ladi. Mayli, u sizlar uchun xoyimmasdir. Lekin o'z vatanini haqiqatdan ham agar bu insonlar namoz normumini-yu boshqasi-yu Jahongiri haqiqatdan xalqini o'ylaganda, haqiqatdan ham xalq uchun jon berishga tayyor inson bo'lganda, bular martlarcha maydonda jonini berardi vatani uchun, xalqi uchun. Lekin bu insonlar qochib ketgan. Maydondan qochganlarni azal-azaldan o'sha ota-bobolarimiz davridan xoin deyishgandi, o'zligi qatl qilishgan. Mana sizlarga oddiy mani haqiqatim. Mani boshimga qanaqa tashvish tushmasin, qanaqa yov kelmasin, men xalqga ham, vatanni ham tashab, o't-botga qochib, xoinlik qilib, O'zbekistonga-yu, O'zbekiston xalqiga o'zimni fikrimmi yoki qanaqadir o'zimni maqsadlarimni tiqib o'tirmayman. Bu bor narsa, bu ochiq narsa. Hozirgi kunga kelib, siz bilan mani jamiyatlarga bo'laman degan juda katta insonlar bor. Ular moliyalashtiradi va har xil odamlar sizga o'zini g'oyasini beradi va bu g'oya asosida biz parchalanamiz. Parchalangandan keyin hozirgi ijtimoiy tarmoqdagi holatni o'zini misol qilib ko'rsanglar bo'ladi. Unisi san unaqasan, bunisi san bunaqasan. Hamma bir-birini go'shini yeyapti. U taraf, bu taraf. Endi bu tarafkashlik ko'payib ketsa, ertaga davlat ichida to'ntarilish degan narsa bo'ladi, qon to'kiladi, kimlardir o'ladi. Lekin sizlarga bu g'oyalarni berayotgan sizlarni bu narsaga chorlayotgan insonlar hech qachon yoningizda o'sha Amur Temuru boshqalariga o'xshab maydonda turib billa jon bermaydi. Mana mana shu narsani unutmanglar. Bu o'rtoqlar birinchi qism edi. Endi ikkinchi qismini tomosha qilasizlar. Xudo xolasa bir necha kunlardan keyin bundan ham bombasini sizlarga Popolochkam qo'yib beraman. Kimnidir ko'yinni ortgan bo'lsam uzr so'rayman. Hıdır Nazar Oloqulov ketidan meni so'kayotgan insonlarga yana bir marta rahmat beraman, rahmat deb aytaman. Sizlar meni ruhlantiryapsizlar, sizlar meni menga juda katta motivatsiya beryapsizlar. Va sizlardagi birov onasini hurmat qilmaydigan, birovni o'ldiraman deydigan, birov so'yaman deydigan qonxo'rlarga biz jamiyatda o'rin yo'q deb o'ylayman. Madaniyat, madaniyat degan odamni qo'llab yurganlarni hammasi madaniyatni m harfini tushunmaydi. Bu juda ham katta paradoks. Teskarisida oddiyroq qilib aytganda. Xullas shunaqa gaplar. Bugungi videomizda ozgina bo'lsa ham o'zingizlarga bir fikr yoki bir qanaqadir ma'lumot olgan bo'lsangizlar xursandman. Mani poddeshka qo'yotganlarning hammasiga rahmat. Hıdır Nazar akani Padişi qotganlarning hammasiga rahmat. Battar bo'linglar bu kuningizdan. Oxiri yo'q poyezga chiqib olganingizlar bilan tabriklayman do'stlar.